Washington'dan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Qurib borayotgan ko'llar, Nevada shtati. Las-Vegasda tub aholi suv uchun kurashmoqda. Kolorado daryosi bo'yidagi aholi qurg'oqchilikdan to'ygan. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va xalqaro mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Qo'shma Shtatlarda 14 yildan buyon davom etayotgan qurg'oqchilik Kaliforniya, Nevada hamda Arizona singari shtatlar va millionlab gektar hosildor yerlarni xavf ostiga qo'ygan. Mamlakat janubi-g'arbi uchun katta ahamiyatga ega mit yo'li qurib bormoqda. Bugun sizni Amerikaning mana shu qismidagi vaziyat bilan yaqindan tanishtiramiz. Bu mintaqadagi shahar va qishloqlarda bo'ldik. Mit ko'li Las-Vegasdan uncha uzoq emas. Baliqchilar sevgan makon. Matt Barudi o'g'li Jet bilan bu yerda baliq tutishni yaxshi ko'rar ekan. Biroq so'nggi yillarda ko'l sayoz bo'lib qoldi. Qayiqda ko'p kelamiz bu yerga. Farq katta. Har safar kelganimizda manzara boshqacha. Masalan, suv kamayib, toshlar ko'rinib qolgan bo'lishi mumkin. O'tgan asrning 30-yillarida Kolorado daryosida to'g'on qurilib, bu sun'iy ko'l vujudga kelgan. Undan buyon ko'p narsa o'zgardi. Daryo suvlari janubga Kaliforniya ko'rfaziga quyilar edi. O'tmishda daryoda vaqti-vaqti bilan suv ko'payib ketganida u yerda joylashgan shaharlar va hosildor dalalarni suv bosardi. Suv toshqinlari katta ziyon keltirardi. Suvni boshqarish, shahar va fermalar uchun omborlar yaratish hamda minglab megavat elektr tokiga ega bo'lish uchun Hoover to'g'oni barpo etilgan. To'g'on oldida hosil bo'lgan rezervuar Mit ko'li deb atala boshladi. Ammo ko'ldagi suv sathi ancha pasaydi. Oq halqadan suv ilgari qay yergacha bo'lganini ko'rish mumkin. Bu esa daryo bo'ylab joylashgan aholi punktlari uchun muammo. Amerika g'arbidagi eng katta shaharlar hayoti shu suvga bog'liq. Bu o'lkada mamlakat bo'ylab eng hosildor yerlar joylashgan. Ayni vaqtda xalqaro shartnomalarga ko'ra Meksikaga ham yetarli suv yetib borishi kerak. Bu tizim ishdan chiqsa bo'lmaydi. Haqiqiy fojia. Ammo shahar va dalalar Kolorado daryosidan ko'p suv olmoqda. 14 yillik qurg'oqchilik esa tizimni ishdan chiqaray dedi. Ko'l dengiz sathidan 372 metr yuqorida joylashgan. Hozir esa 329 metr. Agar yana 9 metrga pasaysa, gidroelektrostansiya ishdan chiqishi mumkin. 305 metrgacha kamaysa, Las-Vegas shahri suvsiz qoladi. Olima Debra Nopman qurg'oqchilik asoratlari yanada og'irroq bo'lishi mumkinligini eslatadi. Bu mintaqada anchadan beri qurg'oqchilik kuzatilgan, hozirgisidan ancha uzoqroq davom etgan. Aslida bunday quruq ob-havo 10 yillab davom etishi mumkin. Iqlim o'zgarar ekan qurg'oqchilik ehtimoli ham oshadi, lekin umid yo'q emas. Bu albatta oxirat emas deydi olima, ammo chora ko'rish kerak. Ayrim choralarni tatbiq qilish yillar talab qiladi. Debra Nopman turli choralarni o'rganib hisobot tuzdi. Xonadonlarda suv iste'molini kamaytirishdan tortib to suvni boshqa daryolardan bu ko'lga oqizishgacha taklif qilinayotgan variantlar kam emas. Milliardlab dollar mablag' kerak. Hech biri suv taqchilligi xavfini to'la bartaraf eta olmaydi. Kolorado daryosi bo'yida joylashgan odamlar cho'lu biyobonda yashamaslik uchun qancha pul sarflashga tayyorligini hal etish kerak.
Dashliklar bilan o'ralgan Las Vegas shahridan 400 kilometr masofada Nevada va Utah shtatlari tutashgan joyda Goshut hindular qabilasi o'z rezervatsiyasiga ega. Goshut cho'l xalqi degani. Qabilaning sobiq yetakchisi Ed Naranjo bu yerlarda suv zaxiralari borligini aytadi. Ob hayot buloqlardan oqib chiqadi. Las Vegas shahar ma'muriyati unga ko'z tikkan. Bu buloqlar tepada joylashgan, ammo birinchi navbatda aynan ular quriydi, dedi Naranjo. Las Vegas vohasi Nevada shtati iqtisodining 4/3 qismini tebratadi. 2 million aholiga ega shahar kengayib bormoqda. Yiliga 40 million sayyoh kelib ketadi bu yerga. Biroq jiddiy bir muammo bor, deydi Janubiy Nevada suv boshqarmasi rasmiysi Bronson Mack. Janubiy Nevada Colorado daryosiga tayanadi. Aholi uchun asosiy suv manbai shu. Ob-hayotning 90% Mid ko'lidan olinadi. Mid ko'li esa qurib bormoqda. Suv sathi keskin tushib ketgan. Boshqa manbalarni izlab topish kerakligini bilamiz, deydi Mack. Because as we've seen on this drought, qurg'oqchilik va undan kelib chiqadigan muammolar hammaning ko'zini ochdi. Potentially make us as a community vulnerable. Shahar rahbariyati yerosti suvlarini qazib olishni, quvur qurishni rejalamoqda. Fermerlar, rancho sohiblari va qishloqlar aholisi bunga qarshi. Axir bu suvlar ular uchun hayot manbai. Ed Naranjo Goshut qabilasining kuni bitadi, deydi. We've been here for years. Biz azaldan cho'lda yashagan xalqmiz. Bunday hayotga ko'nikib ketganmiz, lekin har narsaning chegarasi bor. Suvimizni tortib olishsa hayot tugaydi biz uchun. Loyiha amalga oshsa, ziyoratgohlar ham vayron bo'ladi, deydi suhbatdosh. Goshut qabilasi uchun bu yerlar muqaddas, ajdodlar qoni to'kilgan makon. 1863-yilda oq tanlilar hindularni, erkak, ayol va bolalarni qirib tashlagan. Afsonaga ko'ra, har birining o'rnida bittadan kedr daraxti o'sib chiqqan. Bu loyiha Janubiy Nevada uchun nihoyatda muhim va uni qabilaviy hududlarga ziyon qilmasdan amalga oshirsa bo'ladi, deydi rasmiy. Suv qazishning vodiyga ta'siri yaqindan o'rganiladi, deydi Mack. Qonunlarga ko'ra, agar atrof muhitga ziyon yetayotgan bo'lsa, loyiha to'xtatilishi kerak. Biroq tuba aholi bu gaplarga ishonmaydi. Millionlab, milliardlab dollar pul sarflagandan keyin hammasini tashlab ketisharmidi? Bunga hech kim ishonmaydi, deydi Ed Naranjo. Vodiyliklar sudda yutib chiqdi, lekin mahalliy hukumat ishni apellyatsiyaga topshirdi. Tortishuv ketidan tortishuv, qurg'oqchilik esa davom etmoqda. Las Vegas suvga muhtoj. Steve Baragona, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun. Las Vegas ziqna odamlarni yomon ko'radi. Bu yerga kelgan odam pulini ko'kka sovurib ketadi. Shahar ham ko'p pul sarflaydi, masalan, suvga. Las Vegasning mashhur favvoralari ko'p suv talab qilmaydi, ammo chim ancha suv shimib oladi. Cho'ldagi bu shaharda bir yil davomida yog'adigan yomg'irdan 30 barobar ko'p suv yer ostiga ketadi. No one is using bu o'tning hech kimga keragi yo'q. Bog'bon Matt Bauruji fikricha, chim ekish nafaqat suv, balki yer ma'nosida ham isrofgarchilik. Bu yerda bolalarning o'ynayotganini ham ko'rmaysiz. 1955-yilga o'xshab o't ustiga adyol yozib piknik qilayotgan odamlar ham yo'q. Shunchaki chim, hamma suvni shimib oladi. 1990-yillarda shaharda katta qurilish loyihalari amalga oshirilganida qurib bitkazilgan binolar atrofiga chim ekildi. Chunki bu ish tez va arzon, chimni parvarishlash oson, deya tushuntiradi Janubiy Nevada suv idorasidan Doug Bennett. Bu yer gullab yashnayotgan edi. Odamlar gazon ekamiz deb katta pul sarfladi-yu, lekin yillar davomida qanday suv xarajatlari bo'lishini hisobga olmadi. Shunday qilib 2000-yillarning boshida yangi qurilayotgan binolar oldida chim ekish man etildi. Eski uylar egalariga esa suv sevar o'tdan voz kechib, cho'lga mos ekin ekish evaziga pul to'lana boshladi. Barudining ingliz bog'bon nomli kompaniyasi Dasha Duckworth hovlisini o'zgartirishga yordam bermoqda. O't o'rniga o'g'li uchun maydoncha qurilyapti. Shahar ma'muriyati xarajatlarning 10%ini qoplaydi, lekin gap pulda emas, deydi Duckworth. Shahar rahbariyati suvni tejash masalasida nihoyatda keskin choralar ko'rdi. Avtomobilni yuvishga ishlatilgan suvdan to hojatxonadagi suvgacha hammasi qayta tozalanib, yana ishlatiladi. Shu sababdan shahar o'sishda davom etmoqda. 2002-yilga qaraganda shahar aholisi 500,000 odamga ko'paydi, lekin 15 yil oldingi davrga qaraganda hozir kamroq suv ishlatiladi.
Shunga qaramay Las Vegasda hanuz gazonlar ko'p, ularni sug'orish kerak. Qo'shni shaharlarga qaraganda bu yerda kishi boshiga ko'proq suv sarflanadi. Qurg'oqchilik davom etar ekan, suvni asrash yanada dolzarblashmoqda. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. UMS kanali sharofati bilan Arizona cho'lida ham qishloq xo'jaligi rivojlangan. Bu kanal orqali suv Colorado daryosidan beda dalalari va bog'larni sug'orish uchun yuboriladi. Biroq Colorado daryosida suv kamayapti. 400 kilometr naridagi Guver to'g'oni ortida omborda suv sathi misli ko'rilmagan darajada past. Med ko'lining qurishi fermerlarni qo'rqitib qo'ydi. Xavotirdamiz. To'g'on bor ekanki, yillar davomida ishlarimiz yurishdi. Endi esa suv kamayapti. Bundan ham pasaysa, suvsiz qolamiz. Arizona shtati poytaxti Phoenix rasmiylari ham tashvishda. Lekin yechim topilgandi. Markaziy Arizona loyihasi doirasida Phoenix, Tucson va boshqa shaharlar suv bilan ta'minlanadi. One of the things that Lake Mead's decline. Mead ko'lida suv kamayishi nimani anglatadi? İlk bor Colorado daryosida suv tanqis bo'lishini. Loyiha doirasida shaharlar omborxonadagi suvdan foydalana boshlashi mumkin, ammo zaxiralar 10-15 yilga yetadi xolos. Xo'sh, muammoni qanday hal qilish mumkin? Qishloq xo'jaligi uchun daryoning 80% ishlatiladi. Fermerlar tejamliroq bo'lsa-chi? Jiddiy tanqislik kuzatilsa va shaharlarga ta'sir qilsa, shahar rahbariyati fermerlarga murojaat qiladi. Suvni kamroq ishlating, mayli pul to'laylik, lekin shaharliklarga ham ob-hayot yetsin degan ma'noda. Yumadagi kichik bu loyiha doirasida aynan shunday yondashuv sinalyapti. Mana bu dalada beda o'sardi. Bugun ekin yo'q, ammo yer egasi daromadsiz qolayotgani yo'q. Markaziy Arizona loyihasi unga ekin ekmagani uchun pul to'laydi va shu bilan suv tejalyapti. Yer ham dam oladi. It certainly does good for this ground to lay out near. Arizonada jazirama issiqda bu yerlarning bo'sh turishi juda yaxshi albatta, chunki tuproqdagi kasalliklar yo'qoladi. Kelasi yil esa hosil ko'payadi. Loyiha hozircha katta emas, bor yo'g'i 600 gektar yer. Ko'p suv tejalayotgani yo'q. Ammo fermerlar bo'sh yerlarning ko'payishiga qarshi, chunki hosil mahalliy iqtisod uchun zarur. Agar katta maydonlar qishloq xo'jaligida ishlatilmasa, traktor zavodlari, urug' yetishtiradigan kompaniyalar, sug'urta kompaniyalari, oziq-ovqat do'konlari, hatto McDonald's restoranlariga ziyon yetadi. Lekin Colorado daryosini qutqarish uchun yerlarning bir qismini bo'lsa-da sug'ormay qo'yish kerak. Bu loyiha uchun 11 million dollar ajratilgan. Steve Baragona, Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi. San Luis Rio shahri tevaragida daryo yo'q. Colorado daryosi suvlari Meksikadagi bu shahargacha yetib kelmaydi. Suv AQShdagi shahar va dalalardan ortmaydi. Osbel Inoxosa, Meksikaning Pronatura Noroeste ekologik guruhining suv zaxiralari dasturi rahbari. Meksikadagi Morelos to'g'oni yana bir muammo, deydi u. Bu yergacha yetib kelgan suv Meksikada turli maqsadlarda, asosan qishloq xo'jaligi uchun ishlatiladi. Deltada suv qolmaydi. Colorado daryosi deltasi bir paytlar 800 ming gektarga teng edi. Endi esa bu yer qup-quruq, tuproqni tuz qoplagan. Deltaning 90% yo'q bo'lib ketdi. Biroq shu yil mart oyida Colorado daryosidagi Morelos to'g'oni ochildi. Oh, that was amazing. Nihoyatda go'zal manzara. Daryo qayta tirilgandek bo'ldi. In a moment. AQSh va Meksika hukumatlari tarixda ilk bor erishgan shartnomaga ko'ra, Colorado daryosiga 6 hafta davomida suv quyildi. Bu dasturning ahamiyati va foydasiga guvoh bo'layapmiz. Yangi ekinlar o'sa boshladi. Francisco Zamora AQShdagi Sonora institutida deltani qayta tiklash dasturiga rahbarlik qiladi. Kam vaqt o'tgan bo'lsa-da, paxta ekinlari va tol novdalari tez o'smoqda, deydi u. Daryoga suv quyishning foydasi ham aynan shunda. Bu esa odamlar deltani o'z qo'li bilan tozalashiga qaraganda ancha tez. Mahalliy aholi yerni tozalab, ekin ekib chiqmoqda. Hozircha daryoga yana suv yuborish rejasi yo'q. Tabiat muhofazasi bilan shug'ullanadigan tashkilotlar mahalliy bozorda suvni ishlatish huquqini sotib olish niyatida maxsus jamg'arma tashkil etdi. Deltaga oz bo'lsa-da suv quyilishi kerak, deydi faollar. Hatto jazirama issiqda cho'l u biyobonda ekotizimni qayta tiklash mumkin. Buning uchun ozgina suv kifoya.
Suv ko'paysa, hatto o'rmon ham barpo etish mumkin. 2017-yilgacha 930 gektar yerni ko'kalamzorlashtirish mo'ljallangan. Natija ko'zga tashlanyapti, deydi ekolog faol Osbel Inoxosa. Migratory birds are already coming. Qishda shimoldan qushlar uchib kela boshladi. Bu daraxtlarda ular uchun hasharotlar ko'p. Chiroyli yangi ekotizim vujudga kela boshladi. Cho'lda o'rnatilgan kameralardan ayon bo'lishicha, bu yerga silovsin va boshqa yovvoyi hayvonlar ham qaytmoqda. Morelos to'g'oni ochilib, daryoga yana qachon suv borishi noma'lum. Bunga kelishish yillarni talab qiladi. Qurg'oqchilik esa daryo uchun jiddiy tahdidga aylangan. 17 yillik og'ir mehnatimiz samara bergandik. Umrimning yana 17 yilini shu ishga bag'ishlashga tayyorman. Odamlar daryo suvlarini nafaqat o'zaro baham ko'rish, balki tabiatga ham qaytarish zarurligini asta-sekin anglab yetmoqda, deydi u. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Markaziy Osiyodagi vaziyat, siz yashayotgan jamiyatdagi yangiliklar va dolzarb masalalar tahlili saytimizda amerikaovozi.com sahifasida. Ijtimoiy tarmoqlarda ham bormiz, bilasiz, Facebook'damiz, Twitter'damiz, Odnoklassniki'damiz, Moymir va Vkontakte'dan ham bizni topsangiz bo'ladi. Maqolalarimizni o'qib, dasturlarimizni tinglab tomosha qilasiz. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Dasturimiz esa davom etadi. Amerika ovozi televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda o'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz, siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Amerikaning tub aholisi qanday hayot kechiradi? Komanchi qabilasi o'z tilini asrab-avaylaydi. Hindu qabilalarining bugungi kuni. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Bu yerning tub aholisi bugun qanday kun kechiradi? 5 milliondan oshiq hindu va ularni birlashtirgan 562 qabila haqida gap ketmoqda. Oq uy ularga o'z eshigini ochib, yetakchilar bilan muloqotda. Muammolar talay. Prezident Barak Obama Shimoliy va Janubiy Dakota shtatlarida bo'lib, vaziyatni o'z ko'zi bilan ko'rgan. Eng yaqin shahar bu yerdan 100 km uzoqda. Bepoyon tekisliklar. Odamlardan ham poda ko'p bu yerda. Xo'sh, prezidentga bu yerlarda nima bor? Prezidentni ko'rdik, Cannonball degan qishloqda katta bo'lganman. Oilamiz shu yerdan, dedi mana bu amerikalik. Please welcome President Barack Obama. Amerika rahbari va uning rafiqasi bilan kechgan uchrashuv Rendi Dokskinning hayotidagi eng unutilmas kunlardan biri. Obama tub aholi hayotini yaxshilashga va'da berdi. Maktablar va bog'chalar, barcha o'quv dargohlarini tuzatishimiz kerak. Bolalar a'lo darajada ta'lim olsin. Prezident Obama kelganida o'quvchilar bilan muloqot qildi. Yosh avlod uchun imkoniyatlarni kengaytirish, kattalarni ish bilan ta'minlash, turmush darajasini oshirish haqida gapirdi. Umid uyg'otdi odamlarda. Hayot bu yerlarda oson emas, aholi dunyodan uzilib qolgan. Internet va televizorni hisobga olmaganda, bilim olganlar ish topishga qiynaladi. Sanoatlar, katta kompaniyalar juda uzoqda. Ikki bolaning onasi Kelly Ayutapi, yoshlarga imkoniyatlar juda oz, deydi. Hindu qabilalar yashaydigan hududlarda ish yo'q, yoshlar bekorchi, taklif yo'q. Mahalliy maktab rahbarlaridan biri Suizbel yangi imoratlar zarur, dedi. 1930-yillarda qurilgan binolar bolalar uchun xavfli, ta'mir talab. Suv o'tib ketadi hamma yoqqa. Shiftdan tinimsiz oqib yotadi. Tuzatib bo'lmaydi, charchab ketdik, dedi direktor. Mahalliy jamoatchilik nazarida maktablarni yaxshilash eng ustuvor vazifalardan biri. 100 o'rinli yangi imorat qurilsa, qabila bolalari yayragan bo'lar edi. Hozir maktabni tashlab ketayotganlar juda ko'p. Umid so'ngan. Bolalarimizga g'amxo'rlik qilib, mo'jiz bir bilim o'chog'i bilan ta'minlay olmasak, kelajakdan nima kutish mumkin? Bu yerlarni axir ular taraqqiy ettirish kerak, dedi Rendi Dokskin.
Prezident kelganida unga shuni ochiq oydin aytishdi va yordam so'rashdi. Obama kelganidan shu bois ham bu odamlar xursand. Oq uy va'dasida turar dedi qabila a'zolari. Sitting Bull kollejida atrof muhitni o'rganayotgan magistrant Louis Walking Elk bilimini rezervatsiyada yashovchi hindularga bag'ishlamoqchi. Oilasida kollejga kirgan birinchi vakil u. My dad and mom. Ota onam o'qigin, o'rgangin deb doim dalda berib kelgan. Ayniqsa otam, o'zi maktabni tamomlamagan. Men qilgan xatoni sen takrorlama, dedi. Shimoliy Dakotada tub aholi yashovchi maxsus hudud diqqat ko'targan kollej Qo'shma Shtatlardagi bu kabi sanoqli dargohlardan. Hindular uchun chamasi 30 kollej ishlab turibdi mamlakatda. Qariyb 300 bola, jumladan talabalar yo'lboshchisi Dakota Kidder, davlat moliyalovchi bu dargohni tamomlayapti. Ular hindularning faqat 10% oliy ma'lumotli degan tasavvurga barham bermoqchi. Juda quyi ko'rsatkich bu. We do have a lot of problems on the reservation. Rezervatsiyalarda muammolar talay. Sitting Bull kolleji ma'muriyati talabalar vaqtida o'qishi, darslarni qoldirmasligi uchun hamma sharoitni yaratib qo'ygan, dedi Dakota Kidder. Maqsad esa iloji boricha ko'proq hindular kollejga kirishi, diplomli bo'lishni ta'minlash, dedi dargoh prezidenti Laurel Vermilion. Ko'plar oilasida o'qishga kirgan birinchi avlod. Ota-onasi oliy ta'lim haqida oldindan biror ma'lumot bera olmaydi, tayyorlay olmaydi bolani. Rezervatsiyadan chiqib talabalar shaharchasiga keladi-yu, bu bolalar shoshib qoladi, dedi prezident. Laurel Vermilionning aytishicha aksariyati ularni yo'naltirib turishlarini, hayotdan maqsadni topishni istaydi. Kollejda texnik fanlar yo'nalishiga, neft qazib olish sohasiga masalan yigitlarni ko'proq jalb qilishga harakat qilinyapti. Hozir yigit va qizlar nisbati 30 ga yetmiş. Scott Davis Shimoliy Dakotada hindular masalalari bo'yicha komissiya raisi. Ta'limdagi bu uzilish barham topishi kerak deb hisoblaydi u. Kollejda kasbiy yo'nalishni rivojlantirish uchun salmoqli mablag' kiritish kerak. There are plenty of jobs we're talking right now North Dakota. Ish bor. Shimoliy Dakotada hozir 22 mingdan 25 minggacha ish o'rni bor. Chekka shaharlarda odam yetishmayapti. Shu bilan birga ayrim qabilalarda haqiqatda odamlar ish topa olmay, tirikchilik qila olmay yurgani rost. Davis tuba aholiga atalgan kollejlarni haqiqiy xazina deb biladi. Shimoliy Dakotadan Arupande, Washingtondan Nasiba Tohir, Amerika ovozi televiziyasi. Kamanchi qabilasini qadimda buyuk tekisliklarning hokimlari deb atashgan. Ular bugungi Oklahoma, New Mexico, Kansas, Colorado va Texasni o'z ichiga olgan ulkan hududda yashagan. Otliq bu qabilaning jasorati va mahorati shunchalik ediki, oq talilar bu yerlar uchun kurashga qarib yarim asr sarflagan. Janglar 60'da qoldi, lekin kamanchilar hanuz juda mag'rur. Komanchi qabilasi ortiq qo'shnilar bilan jang qilmaydi. Ammo raqs va kuylaridan o'tmishini tasavvur qilavering. Rang-barang jo'shqin ohanglar. Frank Swift 5 yashar o'g'li bilan raqsga tushyapti. Farzandini komanchi maktabiga bergan. Komanchilar madhiyasini biladi, so'z boyligi ancha ortyapti. Mendan ko'p biladi hozir. Swift zamona bilan hamohang yashaydi, lekin o'tmishini, tuba aholi tarixini unutmayapti. Kim ekani, ota bobom kim o'tganidan faxrlanaman. Komanchi ahlini bugun mehmon do'stligi, murosasozligi bilan tanishadi. Lekin 18 va 19 asrlarda bu elat va ittifoqchi qabilalar janubdagi bepoyon, tabiati boy bu hududlarda yakka hokim edi. Jasorati va shafqatsiz ekani bilan dong taratgan edi. Sivilizatsiya oxir-oqibat boshqa qabilalarni kabi komanchilarni ham chekinishga va yengilishga majbur qildi. Lekin adib Gvinning aytishicha mazkur qabila ancha paytgacha taslim bo'lmagan. 19-asrda Germaniya qanday tutgan bo'lsa o'zini, komanchilar ana shunday edi. Qudratli geosiyosiy kuch edi ular. Mustamlakachilar Texasni mag'lub etishga urinayotib, mana shu yerda taqqa to'xtagan. Komancheriya deya atalar edi bu yerlar. 1821-yilda Meksika mustaqillikka erishganidan keyin komanchilarning tinimsiz hamlalaridan bezor bo'ladi. Meksika rahbariyati AQShdan kelgan oq talilarga chegarani ochib beradi. Ularga ko'chib kelishga ruxsat berildi va komanchilarga qarshi birlashish taklif qilindi.
Texaslik jangchilar top-top bo'lib hindular bilan olishar edi. Biroq qabilani 1874-yilda nihoyat AQSh armiyasi hal qiluvchi zarbalar yordamida mag'lub etadi. Texasning Palo Duro kanyonida shafqatsiz olishuvlar ro'y beradi va Komanchilarning janubdagi davri poyoniga yetadi. Armiya bu kutilmagan hujum paytida tub aholi orasida sanoqli odamlarni o'ldiradi. Lekin yuzlab otlar qirib yuborildi va piyoda hindular och qoladi. Oklahomadagi olishuvda oxirgi bo'lib taslim bo'lgan hindularga Quana ismli shaxs rahnamolik qilgan. Keyinchalik ayon bo'lishicha u Comanche sarkardasining va asirga tushgan oq tanli ayol Cynthia Ann Parkerning farzandi bo'lgan ekan. Bugun Quana Parkerning yuzlab avlodlari hamon hayot, uni mohir yetakchi deya eslashadi. Odamlarni og'ir damlarda qo'llab tushkunlikka berilmadi. Askarlar, josuslar, siyosatchilar bilan murosa qila olgan Quana sharofati bilan xalq omon qolgan. Bu sarkarda Comanche elatini kelajakka yetaklay olgan. Bu raqs Kimberly de Jesus Comanchelar malikasi sharafiga ijro etilyapti. Uning onasi qabilaning so'nggi yetakchisi Quana Parker avlodidan. Otasi Tito de Jesus Puerto Ricolik, AQSh armiyasida Fort Sill shahrida xizmat qilgan. O'shanda bo'lajak rafiqamni uchratib, bu yerda muqim qoldim. De Jesus o'zini qabilaning tom ma'nodagi a'zosi deb biladi. Qizining malika ekanidan faxrlanadi. Kimberly o'zi haqida Comanche tilida so'zlab bera oladi. It's hard, but I mean, if we don't. Juda qiyin til, lekin biz yoshlar uni o'rganmasak, unutilib ketishi mumkin. O'tmishda oq tanli o'qituvchilar hindu bolalarni maktablarda ingliz tilida gapirishga majbur qilgan, bo'ysunmagan o'quvchilar jazolangan. Bugun esa hatto keksalar Comanche kollejida ona tilini o'rganadi. So let's try it out. Hakani Anna. Ulardan biri 68 yoshli Clifford Takavana. Ikkarana. I never got a chance to take Comanche tilini o'rganish imkonim yo'q edi. Ota-onam ingliz tilini bilsa, o'qishga kiradi, ish topadi, muvaffaqiyatga erishadi deb umid qilishgan. Comanche tilida gapirganlar uchun esa bunday imkoniyatlar bo'lmagan. Takavana keksalarning Comanche tilida ibodat qilayotganini eshitib ilhomlanadi. It's so expressive and it's so shu qadar go'zal, boy, ma'noli tilki o'rgansangiz butun bir yangi dunyo oldingizda muhayyo bo'ladi. Muallim Gaynar Komi buvi va buvasi bilan Comanche tilida so'zlab katta bo'lgan. Endi tilni boshqalarga o'rgatyapti. Maxsus o'quv dasturi ham ishlab chiqdi. A lot of languages are in that position right now. Nafaqat Amerikada, balki butun dunyoda ko'pgina tillar yo'qolib ketish arafasida ona tilimni, yoshligimdan o'rganib gapirgan tilimni himoya qilish vazifam. Uning yo'qolib ketishiga yo'l qo'ya olmayman axir. Narkomi gap tuzishni ham, yangi so'zlarni ham o'rgatadi. Imkoniyat bo'lganida yanada ko'proq Comanchelar o'z tilini o'rganardi deb hisoblaydi u. If people Comanche tilini egallashning samarali uslubi bo'lganida amaliyot yo'lga qo'yilganida ko'plar o'rganardi. Comanche madaniyatini asrash tarafdorlaridan biri Tina Imula. AQSh hukumati tub aholi tilini o'rganishni man qilgan davrda ota-bobolari tilni saqlashga harakat qilganini eslaydi. Bilasizmi, yoshlarning kattalarga til o'rgatayotganini ko'rib juda quvondim. Buvim va buvam hayot bo'lganida ko'rdingizmi, qayta oyoqqa turyapmiz degan bo'lardim. Comanche qabilasi biznes, kazinolar, mehmonxonalar sohalarida erishgan muvaffaqiyatlardan faxrlanadi. Ayni paytda o'tmishni, ona tilini yoddan chiqarmaslik, yoshlarga o'rgatishda davom etish kerak, deydi Tina Imula. Oklahomadan Greg Flakos, Washingtondan Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi. Kundalik yangiliklar tahlili internetdagi sahifamiz va eshitirishlarimizda. Ko'rsatuvimizni shu yerda yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Sizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizni shodlik va baraka tark etmasin. Xabar bo'lsa, faqat xush xabar bo'lsin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.